Men shuni anglab yetdimki, agar tavakkal qilmasang, hayotda hech narsa yashashga arzimaydi. Hech narsa. Nelson Mandela aytganidek, o'zing munosib bo'lgan hayotdan kamrog'iga ham ko'nib, mayda narsalarga o'ralashib yurgandan hech qanday lazzat yo'q. Maktabda yetarlicha bilim olib, kollejga o'qishga topshirib, o'z sohangizni tanlay olishingizga va hayotda o'zingiz xohlagan ishni topa olishingizga ishonaman. Balkim ortingda chekinish uchun panohing borligiga amin bo'l deb aytishgan sizga. Lekin men mana shu ortga chekinish degan fikrni hech tushunmayman. Men ortga chekinishni umuman xohlamayman. Agar chekinish kerak bo'lsa, faqat oldinga intilishga harakat qilaman. Oldinga chekinish. Hech bo'lmasa shunday yo'l tutaman. Men urmoqchi bo'lgan narsamni oldindan ko'raman. Qat'iyat bo'lmasa hech ishni oxiriga yetkaza olmaysan. Shuning uchun yuragingiz urgan ishni qiling. Imkoniyatdan foydalaning. Muvaffaqiyatsizlikka uchrashdan qo'rqmang. Masalan, o'sha IQ testni oling. Unda jadval ichida 90 nuqta bo'ladi. Siz qalam bilan o'sha 90 nuqtalar bo'ylab qalamni uzmasdan 5 ta chiziq chizishingiz kerak. Buni jadvaldan chiqmasdan qilib bo'lmaydi. Bu uzmasdan chiqishning yagona yo'li. Jadvaldan chiqib ketaman deb qo'rqmang. Katta muvaffaqiyatsizliklarga uchrashdan qo'rqmang. Orzuni katta qiling. Lekin unutmang. Orzular maqsad bo'lmasa, orzuligicha qolaveradi. Reggie Jackson faoliyati davomida 2600 marta ko'p tokshani ura olmagan. Beyzbol tarixida bu eng ko'p natija. Lekin siz bu haqida avval eshitganmisiz? Chunki odamlar faqat g'alabalarni eslashadi. Taslim bo'lma. Thomas Edison 1000 marta muvaffaqiyatsiz tajriba o'tkazgan. Bilarmidingiz? Men masalan bilmasdim. Chunki 1001-chisi haqiqiy kashfiyot bo'ldi. Elektr lampochka. Taslim bo'lma. Har bitta muvaffaqiyatsiz tajriba seni muvaffaqiyatga bir qadam yaqinlashtiradi. Tavakkal qilishingiz kerak. Ishonchim komil, siz buni avval ham eshitgansiz, lekin men hozir uning nega bu qadar muhim ekanini aytmoqchiman. Hayotingiz davomida yiqilasiz. Taqdirga rozi bo'ling. Yutqizasiz. Hijolat tortasiz. Sharmanda bo'lasiz. Shunday bo'lishi aniq. Bilaman, bu bitiruv kechasida aytiladigan gaplar emas. Buni xijolat bo'lib aytayapman. Chunki bu haqiqat. Biznes sohasida ko'p omading chopmasligi mumkin. Erta faoliyatim davrida men keng metrajli musiqiy filmda qatnashdim. Rol menga juda ma'qul keldi. Qo'shiq aytolmasligimni hisobga olmaganda. Men ishsiz qoldim. Lekin gap shundaki, men taslim bo'lmadim. Orqaga chekinmadim. Keyingi chiqishimga tayyorgarlik ko'rish uchun u yerdan ketdim. Keyingi chiqish. Undan keyingi chiqish. Ibodat qilardim. Tinmay ibodat qilardim. Lekin muvaffaqiyatsizlikka uchrashda davom etardim. Lekin endi menga bu muhim emasdi. Bilasizmi nega? Bitta gap bor. Sartaroshxona atrofida ko'p o'ralashsang, bir kun albatta sochingni oldirasan. Shunda sen maqsadingga yetasan. Men maqsadimga yetdim. O'tgan yili Katta yo'ldagi to'siqlar deb nomlangan filmga suratga tushdim. Lekin eng qizig'i u ochiq ko'r teatrida bo'ldi. Bu o'sha men birinchi marta 30 yil avval muvaffaqiyatsizlikka uchragan teatr. Gap shundaki, bu yerda o'tirgan har bitta bitiruvchi o'z tajribasiga va qobiliyatiga ega. Lekin siz muvaffaqiyatsizlikka uchraganmisiz? Omadsizlikka uchramayapsizmi? Demak, siz hech narsa qilmayapsiz. Gapim takrorlayman. Xato qilmayapsizmi hech? Demak, umuman harakat qilmayapsiz. Umuman yangi narsaga ega bo'lish uchun umuman yangi narsa qilish kerak. Tasavvur qil. Sen o'lim to'shagida yotibsan. Va atrofingda sen qo'ldan boy bergan imkoniyatlarni ifodalovchi arvohlar turibdi. Sen urinib ham ko'rmagan g'oyalarni o'zida aks ettirgan arvohlar. Sen foydalanmagan qobiliyatlarni ifodalagan arvohlar.
Ular atrofingda jahl bilan xafsalasi bir va xafa holda turibdi. Sen bizni hayotga olib kirishing mumkin edi, lekin qilmading. Endi qabrga birga ketamiz, deyapti sizga. Bugun men sizdan so'ramoqchiman. Vaqt kelganda nechta arvoq sizning atrofingizga yig'ilarkan? Yaqinda men Janubiy Afrikadan qaytdim. Juda maftunkor mamlakat, lekin u yerda o'ta ayanchli ahvoldagi joylar bor. Sizning yordamingizga muhtoj bo'lgan. Mayli, u juda uzoqda, yaqin sharq sizning yordamingizga muhtoj. Yaponiya yordamingizga muhtoj, Alabama yordamingizga muhtoj, Tennessee yordamingizga muhtoj, Louisiana yordamingizga muhtoj, Philadelphia yordamingizga muhtoj. Butun dunyo sizning yordamingizga muhtoj. Hamma umidsizdan. Siz, yoshlar, bunga mas'ulsiz. Men faqat bu yerdagilarga aytmayapman. Biroz qizishib ketdim. Rostdan hamma sizning qo'lingizda yoshlar. Chunki yodda tuting, bu yerdan chiqib o'z yo'lingizga ketasiz. Nimalar bilandir band bo'lasiz, kimdir qobiliyatidan foydalanadi. Kimdir ibodat qiladi. O'zingizda bor imkoniyatlar bilan nima qilmoqchisiz? Men sizni qancha bor deb so'ramayapman. Ba'zilaringiz ishbilarmon, ba'zilaringiz ilohiyotshunos, hamshira, jamiyatshunos. Ba'zilarda pul bor, ba'zilarda qanoat bor. Ba'zilarda mehr, ba'zilarda muhabbat bor. Ba'zilaringiz juda qiyin vaziyatlarda toblangansiz. Nima bo'lganda ham, qanday holatlarni o'tkazgan bo'lsangiz ham, o'sha o'zingizda bor ko'nikmalarni nimaga sarflamoqchisiz? Bu mening muvaffaqiyatsizlik haqidagi oxirgi gapim. Ba'zida bu nima qilayotganingizni aniqlashning eng yaxshi yo'li. Hayot hech qachon tekis yo'ldan iborat bo'lmaydi. Men universitetda faoliyatimni med kursant talaba sifatida boshlaganman. Men yurak morfogeneza degan kursga borardim. Men hatto o'qiy olmasdim. Tushunmasdim va o'ylaymanki, imtihonlardan ham o'tolmagan bo'lardim. Keyin huquq sohasiga o'tib ko'rdim. Keyin jurnalistika baholari ham keskin tushib ketdi. 1.8 GPA darajasiga tushib ketdim. Va universitet ma'muriyati juda xushmuomalalik bilan biroz ta'til olishim kerakligini taklif qilishdi. Men 20 yoshda edim. Eng quyi darajamda bo'lganman. Va bir kuni men bu kunni aniq eslayman. 27 mart 1975 yil. Men onamga go'zallik salonida yordam berayotgan edim. Onamning shaxsiy go'zallik saloni bor edi. Bu yerda bitta keksa ayol ham bor edi. Shaharchamizdagi eng yosh kattalardan biri. Men uni shaxsan tanimasdim, lekin har safar oynaga qaraganimda u menga tikilib turgan bo'lardi. U menga qarab turardi, men ham unga qarardim. U ham menga uzoq tikilardi. Va nihoyat u menga hech qachon esdan chiqarmaydigan bir gapni aytdi. Yigitcha, mening bashoratchilik qobiliyatim bor. Kelajakni ko'ra olaman. Sen butun dunyoni kezasan va millionlab odamlar bilan gaplashasan. Yillar o'tib o'sha ayol bashorat qilgandek men dunyoni kezdim va millionlab odamlar bilan filmlarim orqali gaplashdim. Millionlab odamlar meni ko'rmagandir. Yoki men ham hali millionlab odamlar bilan shaxsan suhbatlashmaganman. Ular meni filmlarimda ko'rishgan. Men o'zimni hayotda ko'rishmagan. Lekin men bugun sizni ko'rib turibman. Va men ko'rib turganlarimdan ruhlandim. Kuch oldim. Tavakkal qilish bu faqat ishga borish kelish emas. Balki nimalarni bilasan u? Nimalarni bilmaysan? Mana shuni anglash. Bu odamlarga va g'oyalarga yondashish. Sen foydalangan imkoniyatlar, uchratgan odamlar, sen sevgan odamlar, qalbingdagi iymon, mana shular sening kimligingni belgilab beradi. Hech qachon umidsizlanma. Hech qachon ortga chekinma. O'zingda bor narsalardan foydalan. Va hayotda yiqilsang, unutma. Faqat oldinga yiqil.